Tatuirovkasi umuman yo'q bo'lgan 4 futbolchi. Birinchi o'rindagi futbolchi ajoyib jismoniy holatda. To'rtinchi o'rin: Kilian Mbappe. Jahon futbolining fenomeni bo'lgan bu yulduz tanasiga tatuirovka qildirishni tanlamagan. Fransuz vunderkindi fikricha, o'z shaxsiyati yoki iste'dodini ko'rsatish uchun tatuirovka shart emas. Uning tabiiy xarizmasi va maydondagi ajoyib o'yini afsona maqomini mustahkamlash uchun yetarli. Uchinchi o'rin: Muhammad Salah. Diniy va madaniy qadriyatlarga sodiq bo'lgan Salah har doim tatuirovkalardan yiroq yurgan. Hujumchi o'z e'tiqodiga mos sodda va samimiy hayot tarzini tanlagan. Maydonda ham, undan tashqarida ham. Uning kamtarligi, mehnatsevarligi va sof iste'dodi uni oddiy futbolchidan ancha yuqori darajaga olib chiqqan. Ikkinchi o'rin: Luka Modrich. Yarim himoyaning haqiqiy ustasi Luka Modrich bosiq nafislik timsolidir. Sovrinlarga boy faoliyatiga qaramay, xorvatiyalik yulduz hech qachon vaqtinchalik moda